Real gramni yo'q. Oranglarda kimdir biladimi, yo'qmi? Azim aka juda ko'p PlayStation o'ynaydilar. O'zlarini PlayStationda legendaman deb o'ylaydilar. И man вызов tashladim. Siz qaysi komandani ovoz? Man o'zimga PSJni olaman. Yutqizgan odam istoriyaga Ne? Ne Barsani olmayapsan? Barsani fanatsan-ku. Barsani olaman onasini. Bo'ldi. Barsani olaman. Просто menga Barsani PlayStationda kuchsiz deyishdi. Ozgina слабый roq deyishdi. Bo'ldi, man Barsani olaman. Ramniro komanda olur, Barsa. Real gramni yo'q. Ayo, boshlamalaring. Yutqizgan odam istoriyaga "Man botman" deydi. "Man botman" deydi. Kelishdingmi? Kelishdi. Давай. A few moments later. Xullas, Azim akaga yutqizib qo'ydim. Счёт 6-1. Man botman. Счёт, o'rtoqlar, 6-1. Man tan olaman, aytadigan gapim o'zim ustidan yetmaydi, chunki Azim akani ustirasida yetib bo'ldim. Kirib ko'rsanglar, nima, revansh olaman. Revansh olaman. Barsa реально lekin sal слабый roq ekan. Revansh olaman, Azim aka. Hayotdami, o'yindami? O'yinda, o'yinda. Revansh olaman, o'rtoqlar. Tez orada, keyingi haftaliga men tayyorlanaman, o'z ustimda ishlayman, revansh olaman. Bo'ldi, tamom. Barsa egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi.